Assalomu alaykum, qadrdon muxlis. Siz bilan har doimgidek, o'zining siz ko'pdan buyon so'ragan eng kerakli tarixiy ma'lumotlaringizga siz sevgan ardog'ingizdagi kanal turfa olam. Bugungi sondagi roligimiz orqali biz sizning e'tiboringizga Jon Rokfeller hayoti bilan bog'liq bo'lgan bir-biridan qiziqarli va hali aytilmagan ma'lumotlarni taqdim etamiz. Marhamat, tomosha qiling. Jon Davison Rokfeller 1839-yilning 8-iyul kuni Amerika Qo'shma Shtatlarining Nyu-York shahrida o'rmonchi oilasida dunyoga keladi. U oilasidagi 6 farzand ichida ikkinchisi edi. Yosh Jonning otasi keyinchalik o'rmonchilikni tashlab, savdogarlik bilan shug'ullana boshlaydi. Shu sababdan Jonning otasi uyda kam bo'lar va bolalar tarbiyasi bilan uning onasi shug'ullanardi. Bo'lajak milliarder 7 yoshga to'lganda o'zining qo'shnilarini dalasida kartoshka kavlab pul topishni boshlaydi va u o'zining ishlab topgan daromadlarini muntazam o'zining kundaligiga qayd qilib boradi. Jon Rokfeller 13 yoshga to'lganda Richford shahridagi maktabga o'qishga boradi. U yerni a'lo baholarga tugatgandan so'ng esa Clevelanddagi kollejga o'qishga kiradi. Biroq u kollejdagi o'qishini tashlab, o'sha paytda mavjud bo'lgan 3 oylik hisobchi kursida ta'lim oladi. 1853-yilda Jon Rokfeller ko'chmas mulk bilan savdo qiladigan kichik kompaniyaga hisobchi yordamchisi bo'lib ishga kiradi va tez orada hisobchi, keyin esa kompaniya boshqaruvchisi lavozimiga ko'tariladi. Ammo unga to'lanadigan $600 maosh Jonni qoniqtirmaydi va u kompaniyadan ketadi. Bu eslab qolarsiz Jon Rokfellerning hayotidagi birinchi va oxirgi yollanma ishchi sifatida ishlagan ishxonasi edi. 1857-yilning 27-aprel kuni Jon Rokfeller Morris Clark bilan birgalikda go'sht, bug'doy savdosi bilan shug'ullanuvchi Clark va Rochester kompaniyasiga asos soladi. Bu paytda Amerika Qo'shma Shtatlarida fuqarolar urushi bo'lib turgandi. Shu boisdan ularning kompaniyasini rivojlanishi uchun ko'proq mablag' kerak bo'lardi. Jon Rokfeller o'shanda bankdan $4000 miqdorida kredit oladi va Clark va Rochester kompaniyasining yanada rivojlanishiga o'zining ulkan hissasini qo'shadi. 1860-yillarga kelib, Amerikada kerosinga bo'lgan talab oshib borishini kuzatib turgan Jon Rokfeller kimyogar Samuel Andrews bilan tanishadi. Shuningdek, Jon neft qayerdaligini aniqlash bilan mashg'ul bo'lgan Edwin Drake'ni ham nazaridan chetda qoldirmaydi. Shunday qilib, 1870-yilning 10-yanvar kuni neftni qayta ishlovchi dunyoga mashhur Standard Oil kompaniyasiga Amerikaning Ohio shtati tarkibidagi Cleveland shahrida Jon Rokfeller tomonidan asos solinadi. Jon Rokfeller Standard Oil kompaniyasi tomonidan temir yo'l orqali tashiladigan neft mahsulotlari uchun to'lanadigan narxni temir yo'l kompaniyalari bilan kelishib, boshqa kompaniyalarnikiga nisbatan arzonlashtirishga erishadi. Bu esa Amerika Qo'shma Shtatlarida o'sha 1880-yillarda mavjud bo'lgan juda ko'p neftni qayta ishlovchi kompaniyalarni xonavayron bo'lishiga va ularni aksariyat qismini Jon Rokfeller boshliq Standard Oil tarkibiga qo'shib olinishiga sabab bo'ladi. 1880-yilgi ma'lumotlarga va Jon Rokfellerning o'zi haqida yozganlariga ishonadigan bo'lsak, 1880-yillarda Jon Rokfeller va Standard Oil kompaniyasi butun Amerika Qo'shma Shtatlaridagi qayta ishlanadigan 95% neftga egalik qilgan. Buni qanchalik boylik ekanligini esa tasavvur qilish uncha mushkul bo'lmasa kerak. 1911-yilda Amerika Qo'shma Shtatlari hukumati neft monopoliyasini o'z qo'liga oladi. Shunda Jon Rokfeller yiliga $3 million sof daromad keltirayotgan Standard Oil kompaniyasini 34 ta mayda kompaniyalarga bo'lib yuboradi. Lekin shuni alohida ta'kidlash lozimki, Rokfeller o'sha bo'lib yuborgan 34 ta mayda kompaniyalarning barchasida o'zining nazorat paketlarini saqlab qoladi. Bu degani, ilgari Standard Oil kompaniyasi tarkibida bo'lgan va bo'linib ketgan neftni qayta ishlovchi kompaniyalarning barchasi haliyam milliarder Jon Rokfellerga tegishli degan gapdir o'z navbatida. 1911-yilda Jon Rokfellerning qo'lida tasavvur qiling, Amerika Qo'shma Shtatlari hududida 6 ta temir yo'l kompaniyasi, 6 ta po'latni qayta ishlovchi kompaniya, 9 ta ko'chmas mulk bilan savdo qiluvchi firma, 6 ta bug' paraxodi, 9 ta bank va 3 ta yirik apelsin bog'i mavjud bo'lgan. Bular qatoriga 34 ta mayda neftni qayta ishlovchi kompaniyalarni ham qo'shadigan bo'lsak, Jon Rokfellerni nafaqat 20-asrning boshida, balki o'z davrida dunyoning birinchi raqamli milliarderi bo'lganligiga ishonch hosil qilamiz.
Джон Рокфеллер 1897 yildan boshlab xayriya ishlariga ham o'zining katta hissasini qo'sha boshlaydi. 1892 yilda u Chicago universitetiga, 1901 yilda esa Rokfeller nomidagi tibbiyot institutiga asos soladi. 1913 yilda esa o'g'li Kenja Rokfeller bilan birgalikda faqat xayriya bilan shug'ullanuvchi Rokfeller fondi ochiladi. Jon Rokfeller 1937 yilning 23 may kuni navbatdagi yurak xurujidan vafot etadi. Jahonga mashhur Forbes jurnali 2018 yilda ekvivalent bo'yicha Jon Rokfellerning boyligini 389 milliard dollar deya e'lon qilganini aniq ma'lumot o'rnida eslatib, roligimizga xotima yasaymiz. Umid qilamizki, mavzuni aniq va tushunarli tarzda bayon qila oldik. Turfa olamda qoling. Siz so'ragan ma'lumotlar hal oldinda.